Modda ikki xil bo'ladi, sof modda va aralashmaga bo'linadi. Sof modda deb nimaga aytiladi? Sof modda deb butun hajmi va tarkibi bo'yicha bir xil moddadan tashkil topgan bo'lsa, sof modda deyiladi. Ya'ni komponentlar soni birta bo'lishi kerak. Ya'ni misol uchun faqat H2SO4, faqat H2O, faqat xlorikka, faqat O2, faqat bir xil moddadan tashkil topish kerak. Komponent degani shu modda nazarda tutilyapti. Keyin modda yana aralashmaga bo'linadi dedik. Aralashma deb nimaga aytiladi? Aralashma deb 2 va undan ortiq moddalardan tashkil topgan moddalar jamlanmasiga aralashma deyiladi. Ya'ni komponentlar soni 2 dan ortiq bo'lishi kerak, ya'ni 2 xildan ortiq bo'lishi kerak. Misol uchun H2SO4, H2O aralashmasi bo'lishi mumkin. Qum bilan suvning aralashmasi bo'lishi mumkin va hokazo aralashma deyiladi. Qani endi sof modda ham o'z navbatida 2 ga bo'linadi, oddiy va murakkab moddalarga bo'linadi. Oddiy moddalar deb bir xil element atomidan tashkil topgan bo'lishi kerak. Ya'ni bir xil element bo'lishi kerak. Misol uchun O3 faqatgina kislorodda tashkil topgan. Xlor2 faqatgina xlordan tashkil topgan. Argon faqat argondan, temir faqat temirdan, mis faqat misdan tashkil topgan. Demak, oddiy modda shunarlar, bir xil element bo'lishi kerak. Bitta bo'lishi shart emas. 10 ta atom bo'lsa ham bo'ladi, 20 ta atomdan tashkil topgan bo'lsa ham, 1000 ta atomdan tashkil topgan bo'lsa ham, bir xil element atomi bo'lsa bo'ldi. Misol uchun mana bu 3ta element atomidan tashkil topgan, lekin bir xil element. Oddiy modda 2 ga bo'linadi, metal va metalmaslarga. Metal va metalmaslarni qayerdan qidirib topamiz? Metal va metalmaslar davriy sistemada joylashgan. Davriy sistemada ular element, tabiatda ularning atomlari uchraydi. Shu atomlar o'zaro birikib oddiy moddalarni hosil qiladi. Ya'ni birinchi molekulani molekulalar yig'ilib o'zaro moddalarni hosil qiladi. Ana endi metal metalmaslarga ajratamiz. Qo'limizga davriy sistemani olamiz. Faqat rangli svetnoy davriy sistema bo'lishi kerak. Ana endi metal va metalmaslarga to'liq ajratamiz davriy sistemani. Qizil, ko'k, yashil elementlarni ko'rgan bo'lsangiz, ularning hammasi metallar. Faqatgina qizildan ikkitasi bor. Birinchi davrda turibdi, vodorod va geliydan tashqari. Vodorod va geliy metalmasga kirar ekan. Demak, metallarga tushunarlar. Qizil, ko'k, yashillarning hammasi faqatgina qizillardan vodorod va geliy metalmasga kirar ekan. Ana endi sariqlar ham metallarda bor, ham metalmaslarda bor. Sariq elementlarni e'tibor beramiz. 3-chi davrga qaraydigan bo'lsanglar, alyuminiy turibdi. Alyuminiydan keyingi turgan sariq elementlarning hammasi metalmas hisoblanadi. Uning pastida germaniydan keyin turgan hamma sariq elementlar metalmas hisoblanadi. Surmadan keyin turgan hamma sariq elementlar metalmas hisoblanadi. Poloniydan keyin turgan barcha sariq elementlar metalmaslar hisoblanadi. Qolgan alyuminiy, geliy, surma, poloniydan qolgan bu tarafdagilari metallar hisoblanadi. Alyuminiy, germaniy, surma, poloniylar ham o'z navbatida metallarga kirib ketadi. Tushunarli bo'lsa, metal metalmaslarni ajratish davom etamiz. Demak, qizil, ko'k, yashil hammasi metal, faqat qizillardan vodorod va geliy metalmas. Sariqlardan esa alyuminiy, germaniy, surma, poloniydan u tarafdagilari sariqlar metalmaslar bu tarafdagi va o'zlari metal hisoblanadi. Murakkab moddani aytdik, 2 va undan ortiq element atomlardan tashkil topgan bo'lishi kerak. Misol uchun boya H2SO4 ni ko'rdik, shu murakkab moddaga kiradi. Yana murakkab modda yozadigan bo'lsak, suv, H2O. Misol uchun metan. H2SO4 dedik. Misol uchun etanol. Demak, murakkab moddalarga e'tibor bersangiz, 2 xil yoki undan ortiq element atomlaridan tashkil topyapti. Murakkab moddalar 2 ga bo'linadi, organik va anorganik moddalarga. Anorganik moddalarni keyingi mavzularimizda gaplashamiz. Organik moddalarni bir 10 nechta 20 ta mavzudan keyin organik birikmalar haqida gaplashamiz. 14 ta mavzudan keyin gaplashar ekanmiz organik birikmalar haqida. Organik birikmalar uglerodni biriktirmalari. Organik birikmalarning hammasida uglerod bo'ladi. Anorganik birikmalar bilan shu yaqin orada gaplashamiz. Hozir umumiy tushuncha paydo bo'lsa bo'ldi. Ya'ni murakkab modda nimaligini bilsanglar, ular organik va anorganikka bo'linishini bilsanglar bo'ldi. Ana endi aralashma aytdik, komponentlar soni 2 ta yo bo'lmasa undan ko'p bo'lishi kerak. Ya'ni 2 xil va undan ko'p bo'lishi kerak.
aralashma ham ikkiga bo'linar ekan o'z navbatida gomogen va geterogen. Gomo degani bir xil, gen degani jins. Ya'ni bir xil jinsli moddalar yig'indisi gomogen aralashmani hosil qilar ekan. Har xil jinsli moddalar aralashmasi, ya'ni getero har xil, gen jins degani geterogen aralashmani hosil qilar ekan. Misol uchun qaranglar, rangi ko'k ko'k turibdi, bunda ko'k qora aralash. Men qarab turib bu nimani aralashmani ichidan tarkibidan moddalarni farqlab bilmayman. Misol uchun suv bilan spirtdan tashkil topgan ekan shu aralashma. Suv bilan spirtdan tashkil topgan, tasavvur qilinglar, aptekadan borib spirt oldingizlar 75%li. 75% spirtni bironta shaffof bo'lgan idishga solsanglar ko'rinadigan, qarasanglar ichida farqlab bo'lmaydi. Uni ichida suv ham bor, spirt ham bor. Suv bilan spirtni farqlab bilasizlarmi? Mana ichida suv suzib yuribdi, mana spirti alohida-alohida. Aytib bo'lmaydi. Agar shunday aytib farqlab bilmasanglar, gomogen aralashma hisoblanadi. Mana buni ichida suv ham, spirt ham bor, lekin qarasanglar farqlab bo'lmaydi. Keyin geterogen aralashma, geterogen aralashmaga misol tariqasi suvga qum solinglar. Suv turibdi idishda, ichiga qum tashlab yubordingizlar. Ichiga qarab qum suzib yurganini ajratib bilasizlar, to'g'rimi? Ajratib bilmasanglar, demak u gomogen bo'lar edi. Lekin ajratib bilganliklaringiz uchun geterogen bo'ladi. Demak, gomogen va geterogen aralashmalar tushunarli bo'lsa, umuman modda tushunarli bo'ladigan bo'lsa, davom etamiz, savollar bo'lmasa. Ana endi element va element atomiga taalluqli bo'lgan va moddaga taalluqli bo'lgan xususiyatlar haqida gaplashib ketamiz. Ya'ni element va element atomiga taalluqli bo'lgan gaplar ketsa, savolda beradi, elementga taalluqli bo'lganlarini toping deydi. Mana shular haqida gap ketayotgan bo'lsa, element yoki uning atomiga nisbatan so'z borayotgan bo'ladi. Modda haqida gap ketayotganlarni belgilangsa, quyidagilar haqida gap ketayotgan bo'lsa, modda haqida gap ketayotgan bo'ladi. Ya'ni, birinchidan to'xtalamiz. Element yoki uning atomiga taalluqli bo'lgan xususiyatlar. Agar yadro zaryadi deydigan bo'lsa, qaysidir elementning yadro zaryadi nechigadir teng. Misol uchun kislorodning yadro zaryadi +8 ga teng deb aytadigan bo'lsa, demak u element yoki uning atomiga taalluqli bo'ladi. Oksidlanish darajasi haqida gapiradigan bo'lsa, demak u element atomiga taalluqli bo'ladi. Valentliklar haqida gapirsa ham element atomiga taalluqli bo'ladi. Element yoki element atomiga. Kings izotop, izobar, izoton esimizdan chiqarmaymiz. Elementga taalluqli bo'ladi. Keyin davr guruh haqida gapirsa, misol uchun qaysidir element shuni shu guruhda shu davrda joylashgan. Misol uchun vodorod birinchi guruh birinchi davrda joylashgan degan bo'lsa, demak u ham element haqida gap ketadi. Elektron qavatlari haqida gap ketsa ham element haqida gap ketayotgan bo'ladi. Atom massasi haqida gap ketsa, element atomining massasi haqida gap ketayotgan bo'ladi. Nimaningdir tarkibida bor desa, misol uchun sochning tarkibida oltin bor desa, sochimizda oltin yo'q, sochimizning tarkibidagi qaysidir moddaning tarkibida oltin bor. Nimaningdir tarkibida bor, to'g'rimi? Oltin sochimizning tarkibidagi qaysidir moddaning ichida bor. Demak, u element atomi haqida gap ketayotgan bo'ladi. Ana endi moddaga xos xususiyatlar. Misol uchun bor oq rangda. Demak, modda haqida gap ketyapti, ya'ni kalsiy karbonat moddasini tashkil topgan shu kalsiy karbonat moddamizda rangi oq rangda demoqchi. Keyingisi zichlik. Zichlik ham moddaga taalluqli, lekin element atomiga ham taalluqli bo'lib qoladigan holatlar bor, lekin zichlikni o'zi deb keladigan bo'lsa, moddaga taalluqli bo'ladi. Tushunarlimi? Keyingisi agregat holatlar. Agregat holatlar uchkir holida suyuq, qattiq, gaz, uchalasidan birontasi haqida gap ketsa ham moddaga taalluqli. Qaynash va suyuqlanish temperaturasi ham moddaga taalluqli. Eruvchanlik haqida gap ketsa ham moddaga taalluqli. Allotropiyani o'tdik, unda allotropik shakl ko'rinishlari oddiy moddalar hosil bo'lardi. Bu ham moddaga taalluqli. Ana endi ayrim shunday atomni molekulalari borki, ular atom holatda yozish mumkin emas. Misol uchun vodorodni H deb yozish mumkin, faqat tabiatda tarqalmagan. Ya'ni quyidagi moddalar atomar holatda tabiatda tarqalmagan, faqat molekulyar holatda uchraydi. Misol uchun vodorod H2 har doim H2 holatda uchraydi. Vodorod kislorod bilan reaksiya kirishtirsa H2 +O2 yozamiz. Ya'ni oddiy tilda aytadigan, yana o'zimiz tilida yana ham qulaylashtiradigan bo'lsak, kimyoviy tenglamalar yozayotganimizda hech qachon bularni atomar holatda yozishimiz mumkin emas ekan. Bularni osonroq yodlab olishda yo'li bitta vodorod chekkada turibdi, yodlay olasizlar. Undan keyin ketma-ket ketgan azot, kislorod, ftor,
keyin davr sistemasini unaqasiga pastga tushgan xlor brom yod davr sistema orqali yodlasanglar osonroq bo'ladi. Tushunarli bo'lsa davom etamiz. Ana endi kimyoda allotropiya degan tushuncha bor, unga ta'rif beramiz. Allotropiya deb bir element atomining bir necha xil oddiy moddalar hosil qilish xususiyatiga allotropiya deyiladi. Allotropiya natijasida hosil bo'lgan oddiy moddalar bir-biriga nisbatan allotropik shakl ko'rinishlari deyiladi. Ana endi bir misol olamiz. Kislorod elementi. Kislorod elementining o'zi emas, kislorod elementi atomining bir necha xil oddiy moddalar hosil qilish xususiyatiga allotropiya deyilar ekan. Hosil bo'lgan oddiy moddalar bir-biriga nisbatan allotropik shakl ko'rinishlari deyiladi. Bu kislorod molekulasi, bu azon molekulasi deb nomlanadi. Allotropiyaning ikkita sababi bor. Birinchisi atomlar sonining turlicha bo'lishi, ikkinchisi esa kristall shakllarining har xil tuzilganligi. Atomlar sonining turlicha bo'lishiga kislorod bilan azon misol bo'ladi. Kislorodda 2 atom, azonda esa 3 atomdan tashkil topgan. Bu birinchi sababi. Ana endi ikkinchi sababiga uglerod element atomining, uglerod elementi atomining hosil qilgan allotropik shakl ko'rinishlari bilan gaplashamiz. Bularning hammasining tarkibi uglerod, boshqa moddasi yo'q. Bular chunki oddiy modda, faqat uglerodni tashkil topgan. Bularning farqi nimada? Farqi atomlar sonida bo'lmasligi mumkin. Misol uchun grafit bilan olmosni olaylik, uglerod 1000 ta, olmosda ham 1000 ta misol uchun. Atomlar soni bir xil bo'lib qolsa, ularning farqi nimada bo'ladi? Misol uchun qo'limda grafit turibdi, qo'limda olmos turibdi. Grafit qalamni ichidagi qorasi tasavvur qiling. Olmos esa shaffof brilliant. Ikkovi ham uglerod. Lekin nimasi farq qiladi desa, tuzilish farq qiladi. Buni qanday qilib izohlaydi, izohlasak bo'ladi. Misol uchun tasavvur qilinglar. Mana bu olmos. Mana shu uglerod deylik, olmosni tuzilishi. Olmosni orqa tarafini ko'rsak bo'ladi, shaffof bo'ladi, to'g'rimi? Ana endi bundan xuddi shuni o'zidan grafit yasaymiz. Uglerod soni o'zgarmayapti. Hali yana ancha buklashimiz kerak. Mana qaranglarchi. Orqa taraf ko'rinmayapti, shaffofligini yo'qotdi. Nima uchun bu oldingi shaklidan farq qiladi? Oldingisidan farq qiladi, chunki shakli farq qiladi. Bularda ham xuddi shunday, mana shu kabi bitta narsa bo'lgani bilan shakli har xil bo'lganligi uchun, kristall shakllari har xil bo'lganligi uchun bizning ko'zimizga har xil bo'lib ko'rinadi ular, lekin tarkibi bir xil uglerod atomidan tashkil topgan. Allotropiyaning ikkinchi sababi tushunarli bo'lsa, ana endi davom etamiz. Ana endi moddaning yana bitta xossalaridan biri, mavzuni boshlaydik. Xossalardan biri agregat holatlar haqida gaplashamiz. Suvning agregat holati haqida gaplashganda suvga ta'rif berganda suyuq modda deb. Ana endi 3 xil agregat holat bor ekan o'zi. Gaz agregat holat, suyuq va qattiq agregat holatlari mavjud ekan. Ularni bir-birini farqlashni o'rganamiz. Gaz moddalar hajmga ega emas. Ya'ni misol uchun 1 litrli idishda siqilgan gaz turgan bo'lsa, uni 5 litrli ichida hech qanaqa moddasi yo'q bo'lgan idishga soladigan bo'lsak, 1 litrli gaz o'sha 5 litr idishni hajmini egallaydi, agar ichida modda bo'lmasa. Ana endi suyuqlik o'z hajmiga ega, 1 litrli idishda turgan suyuqlikni 5 litrli idishga soladigan bo'lsam, 5 litrlikni to'liq egallamaydi, faqatgina 1 litrini egallaydi. Qattiq modda ham xuddi shunday, o'zini hajmini egallaydi. Misol uchun ruchka bo'ladigan bo'lsa, stol ustiga qo'ysam, stolni butun hajmini egalla olmaydi-da, faqatgina o'sha turgan joyini egallaydi, ya'ni o'zini hajmiga ega. Ana endi gaz modda shaklga ega emas, ya'ni misol uchun qanaqadir shaklda idishda turgan gazni boshqa shaklda idishga soladigan bo'lsak, o'sha idishni shaklini egallab olaveradi. Suyuqlik esa u ham shaklga ega emas. Misol uchun 1 litrli idishda suv turgan edi baklashkada. Uni oldikda 1 litrlik katta kosaga soldik. Solgan vaqtimiz o'sha kosani hajmini egallaydi, ya'ni suyuqlik hajmga ega emas ekan. Qattiqligi esa hajmga ega. Misol uchun shaklga ega. Misol uchun qattiq moddan bironta joyga qo'yadigan bo'lsak, shaklini o'zgartira olmaydi. Har doim bir xil shaklda turadi.
Qani endi ularning molekulalarini orasidagi masofa, molekulalarining orasidagi masofa. Gaz molekulalarining orasidagi masofa zich emas. Suyuqliklarning orasidagi masofa zich. Qattiq moddalarning molekulalarining orasidagi masofa juda ham zich. Ya'ni bular nisbiy tushuncha bir-biridan farqlashlari uchun. Ya'ni eng masofasi uzog'i gaz, undan keyin suyuqlik, undan keyin eng zichi qattiqlik turadi. Ana endi agregat holatlarini 3 xil agregat holatdan bir turdan boshqa turga o'tish uchun asosan temperatura rol o'ynaydi. Misol uchun gazdan suyuqqa, suyuqdan qattiqqa, qattiqdan suyuqqa, suyuqdan gazga o'tadigan moddalar, ya'ni biz ko'rgan moddalardan suvni bilamiz. Suv bug'ini ko'rganmiz, suv gazi deb suv bug'ini ko'rganmiz, unda suv bug'i gaz holatda bo'ladi. Suvni ko'rganmiz, suyuq holatda. Muzni ko'rganmiz, suvning suyuq, suvning qattiq holati. Hammasini tarkibi bir xil, H2O'dan tashkil topgan. Ularni bir-biridan temperatura ajratib turadi. Suv 0 gradusdan 100 gradus oralig'ida suyuqlik, 100 gradusdan yuqori bo'lsa gaz, 0 gradusdan past bo'ladigan bo'lsa qattiq muz holatiga o'tar ekan. Ana endi tushunarli bo'lsa, demak temperatura farqlab turishi tushunarli. Har qanday deyarli ko'pchilik moddalar bir-biriga o'tib turadi. Ya'ni qattiqdan suyuqqa, suyuqdan gazga, gazdan suyuqqa, suyuqdan qattiqqa. Faqatgina shu agregat holatini, uzr, temperaturasini to'g'rilab berib tursak bo'ldi ekan. Ana endi. Sublimatsiyalanish hodisasi mavjud. Sublimatsiyalanish hodisasi nima edi? Misol uchun suv bug'ini sovutadigan bo'lsak, u suyuqlikka aylanadi. Suyuqlik keyin qattiqlikka aylanadi. Suv bug'ini sovutsak, to'g'ridan to'g'ri qattiq holatga o'tmaydi. Lekin ba'zi bir moddalar bor ekanki, to'g'ridan to'g'ri gaz holatdan qattiq holatga, qattiq holatdan gaz holatga o'tib bilar ekan. Ya'ni gaz holatdan suyuqlanmasdan turib qattiq holatga, qattiq holatdan suyuqlanmasdan turib gaz holatga o'tish hodisasi sublimatlanish deb atalar ekan. Sublimatlanishga misol tariqasida yod misol bo'ladi, quruq muz misol bo'ladi, naftalin misol bo'ladi. Sublimatlanishdan shuni bilsanglar bo'ldi. Sublimatlanish mana o'rtadagi bosqichda tashlab ketish degani. Savollar bo'lmasa davom etamiz. Ana endi davom etamiz. Moddalar ikki xil bo'ladi. Molekulyar tuzilishli moddalar va nomolekulyar tuzilishli moddalar. Molekulyar tuzilishli moddalar deb nimaga aytiladi? Kristal panjara tugunlarida molekula saqlagan bo'lsa, molekulyar tuzilishli moddalar deyiladi. Molekulyar tuzilishli moddalarga asosan suyuq va gaz moddalari misol bo'ladi. Bularning misollari berilgan kitobda yodlab olasizlar. Nomolekulyar tuzilishli moddalar deb nimaga aytiladi? Nomolekulyar tuzilishli moddalar deb kristal panjara tugunlarida ion, atom, metal ionlari saqlagan bo'lsa, nomolekulyar tuzilishli moddalar deyiladi. Asosan qattiq moddalar misol bo'ladi. Misollari berilgan kitobdan yodlab olasizlar. Savollar bo'lmasa davom etamiz. Ana endi kimyoda kimyoviy formula degan tushuncha bor. Kimyoviy formula deb nimaga aytiladi? Modda tarkibini kimyoviy belgi va indekslar orqali ifodalanishiga kimyoviy formula deyiladi. Indekslar kimyoviy belgilarni pastiga qo'yilgan sonlar indeks deyiladi. Oltin gugurt atomini pastiga qaraydigan bo'lsangiz, hech qanaqa son qo'yilmagan. Demak, uni indeksida bir mavjud bor deb tasavvur qilamiz. Ya'ni bir indeks bo'ladigan bo'lsa, u yozilmaydi. Kimyoviy formula orqali 3 ta narsani bilib olsak bo'ladi. Birinchisi sifat tarkibi. Sifat tarkibi degani qanaqa elementlardan tashkil topganligi. Vodorod elementi atomi, oltin gugurt elementi atomi va kislorod elementi atomidan tashkil topgan sulfat kislota molekulasi. Demak, miqdor tarkibiga keladigan bo'lsak, son bilan bog'liq bo'lgan barcha narsani aytsak, miqdor tarkibi. Misol uchun 2 ta vodorod, 1 ta oltin gugurt, 4 ta kislorod. Yo bo'lmasa foizlarda beriladigan bo'lsa ham u miqdor tarkibida kiradi. Uni biz eng zo'r, eng ko'p ko'rgan joyimiz etiketkalar bor, kimyo etiketkalari o'shanda ko'rganmiz. Misol uchun nechidir foiz paxta deb yozib qo'ygan. Berilgan foizlari
u miqdor tarkibi yonda yozib qo'ygani uni sifat tarkibi. Sifati nimadan ekan desa, qanaqa sifatli ekan desa, paxtadan deysizlar, shunaqa gap. A keyin kimyoviy formulaga qarab bitta molekulani bilib olsak bo'ladi. Ya'ni H2SO4 bu bitta molekula. Savol bo'lmasa davom etamiz. Ana endi davom etamiz. Ana endi valentlik degan tushuncha bor. Valentlik haqida gaplashamiz. Valentlik deb nimaga aytiladi? Valentlik deb bir element atomining boshqa bir element atomlarini o'ziga biriktirib olish xususiyatiga valentlik deb atalar ekan. Ya'ni men misol uchun biror bir element atom bo'ladigan bo'lsam, boshqa bir element atomlarini o'zimga biriktirib olish xususiyatimga valentligim deyilar ekan mana. Men misol uchun boshqa bir elementlarni biriktirib olish uchun ikkita qo'lim bo'ladigan bo'lsa, mana valentligim 2 valentlar degani. Elementlarda ham shu valentlik mavjud ekan. Mana shu valentlik haqida gaplashishimiz kerak. Valentlik 2 xil bo'ladi. O'zgarmas va o'zgaruvchan valentli elementlar bor. O'zgarmas valentli element degani nima degani? Bir element faqat bir xil valentlikda namoyon qiladigan bo'lsa, u o'zgarmas valentli element deyiladi. Misol uchun kali elementi har doim bir valentlikni namoyon qiladi. Misol uchun alyuminiy elementi har doim 3 valentlikni namoyon qiladi. U o'zgarmaydi. Ya'ni har doim kali 1, alyuminiy 3. Boshqa elementlar ham bor, ular haqida gaplashamiz hozir. Keyin esa o'zgaruvchan valentli elementlar bor. Ular sharoitdan, holatdan kelib chiqqan holatda o'zgaruvchan bo'ladi. Misol uchun misni oladigan bo'lsak, mis 1 yoki 2 valentli bo'ladi. Misol uchun mis qandaydir sharoitda mana 1 valentli bo'ladi menda. Qandaydir holatda 2 valentli bo'ladi. Ana endi tushunarli bo'lsa davom etamiz. Elementlarni valentligini qayerdan bilamiz degan savol tug'iladi. Hozir yozganim eng oson, eng qulay variantda yozganman. Buni osoni bormi yo'qmi bilmayman. Ana endi men hozir aytayotgan valentliklar men 1 dan 8 gacha guruhlar yozilgan. Birinchi guruh 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dari sistemani qo'lingizga olsangiz, 8 ta guruh bor. Va 8 ta guruhdagi elementlarni valentliklarini aytib bermoqchiman. Umumiy hammasini, faqatgina qizil va sariq elementlarni aytaman. Ko'k va yashil elementlarni valentligi haqida gaplashmay turamiz. Birinchi, ikkinchi guruh qizil elementlarni valentligi birinchi guruhdagi 1, ikkinchi guruhdagi 2 o'zgarmas, har doim doimiy. Faqat qizillarga taalluqli. Valentlik rim raqamida yozadim. Men sonda yozganman. Buni rim raqamiga o'tkazib yozinglar. Hozir rim raqamida yozsam, shunarsiz bo'lib ko'payib ketmasin joy deb o'zimizni sonlarda yozganman. Ana endi 3-chi guruh elementlari 3 valentli, ya'ni bu gaplarim faqatgina sariq elementlarga taalluqli. 3 valentli faqatgina talli bor. Talli 1 va 3 valentli bo'lib biladi, ya'ni o'zgaruvchan. Qolgan hammasi o'zgarmas 3. 4-chi guruh elementlari 2 va 4 valentli bo'lib ular ekan. Hammasi o'zgaruvchan 2 va 4. 5-chi guruh elementlari 3 va 5 valentlikda namoyon qiladi. Faqat azot bor, 1, 2, 3, 4 bo'ladi, 5 valentli bo'lmaydi. 6-chi guruh elementlari 2, 4, 6 valentli bo'ladi. Faqatgina bitta kislorod o'zgarmas 2 valentli. 7-chi guruh elementlari hammasi 1, 3, 5, 7 bo'ladi. Faqatgina fitor 1 valentlikni namoyon qiladi. 8-chi guruh elementlari 2, 4, 6, 8 valentlikda namoyon qiladi, lekin hammasini ham birikmalari mavjud emas va valentligi ham mavjud emas. Keyin esa ko'k elementlar bor. Ko'k elementlarni ko'pchilik o'zgaruvchan valentlarni namoyon qiladi. Ularni mavzularimiz davomida sekin-sekin o'rganib boramiz. Faqat yana ko'p uchraydiganlardan ikkitasini yozib qo'yganman ko'k elementlardan. Temir elementiga qarasanglar, temir 2 va 3 bo'la olar ekan valentliklar. Misga qarasanglar, mis 1 va 2 valentli bo'la olar ekan faqat. Ana endi misol uchun mana kislorod aytdik, faqat 2 bo'ladi dedik. Mana kislorod 2 valentlikni namoyon qilyapti, vodorod har doim 1 valentlikni namoyon qiladi. Valentliklarni topish shunarli bo'lsa, davom etamiz. Ya'ni qaysi element valentligi nechiga teng degan savolga javob berdik hozir biz. Keyin qanaqa valentlik turlari bor? O'zgarmas va o'zgaruvchan valentli elementning turlari bor. Ana endi birinchi bo'lib valentlikni topishni o'rganamiz. Keyin esa valentlik topganimizdan keyin formula orqali valentlik orqali formula topishni o'rganamiz.
Ana endi valentlik topishni o'rganamiz. Valentlik qanday qilib topiladi? Valentlikda 2 xil elementdan tashkil topgan moddalarda va 3 xil elementdan tashkil topgan moddalarda gaplashamiz. 2 xil elementdan tashkil topgan moddalarda valentlik qanday qilib topiladi? 2 xil elementdan tashkil topgan moddalarda valentlik topishni o'rganamiz. Birinchi bo'lib mana bu yozuvlarga e'tibor beramiz. 4-chi guruh. Bu faqat sariq elementlarga taalluqli. Sariq elementlarga. Dari sistemalaringiz rangli bo'lsin. Sariq element deganda agar rangi boshqacha bo'lsa, P elementlarni nazar tutayapman. 4-chi guruh elementlari metal va vodorod bilan doimo 4 valentlikni namoyon qiladi. Har qanday metal va vodorod bilan har doim 4 valentlikni namoyon qiladi. 5-chi guruh elementlari esa har doim 3 valentlikni namoyon qiladi. 6-chi guruh elementlari esa har doim 2 valentlikda, 7-chi guruh har doim 1 valentlikda metal va vodorod bilan doim shunday. Faqat 2 xil element holatda kelsa, 3 xil element bo'lsa boshqacha bo'lishi mumkin. Tushunarlimi? Boshlaymiz. Talliy 2O. Bularning valentligini topishimiz kerak. Biladiganlarimizni birinchi qo'yamiz. Kislorod har doim o'zgarmas 2 dedik. Kislorod 2 valentli ekan. Yozdik. Ana endi talliyning valentligini topishimiz kerak. Talliy aytdik, 1 valentli bo'lishi mumkin yoki 3 valentli bo'lishi mumkin. Bunda 1 valentlimi yoki 3 valentlimi? Shuni topishni o'rganamiz. U uchun mana formulaga bir e'tibor beramiz. 2 xil elementdan tashkil topgan moddalarda valentlik qanday qilib topiladi? Birinchi elementning umumiy valentligi ikkinchi elementning umumiy valentligiga teng deyiladi. Umumiy valentlik degani nima degani? Birinchi elementni valentligini indeksga ko'paytirsangiz, birinchi elementning umumiy valentligi kelib chiqadi. Ikkinchi elementni valentligini uni indeksga ko'paytiradigan bo'lsangiz, ikkinchi elementning umumiy valentligi kelib chiqadi. Ular o'zaro har doim teng bo'ladi. Ana endi kislorod 2 valentli. Umumiy valentligini topishim uchun indeksga ko'paytirishim kerak. 2 ni ko'paytiraman 1 ga. 2 degani. Talliydiki ham o'z-o'zidan nechaga teng bo'lishi kerak? Umumiy valentligi 2 ga teng bo'lishi kerak. Ya'ni valentligini indeksga ko'paytirganimda 2 chiqishi kerak. U uchun valentligi necha bo'lishi kerak? Uni topishim uchun valentlikda indeksga bo'ladigan umumiy valentlikda indeksga bo'ladigan bo'lsam, valentlik kelib chiqadi. Valentligi 1 ga teng ekan. Tushunarlimi? Valentligini indeksga ko'paytirsam umumiy valentligi kelib chiqadi. Buni umumiy valentligi bilan buni umumiy valentligi har doim teng bo'lishi kerak. Buni umumiy valentligi degani valentligini indeksga ko'paytmasi degani. Indeksi bor, umumiy valentligi bor. Umumiy valentlikni indeksga bo'lsam valentligi kelib chiqadi. Valentlik har doim bittasi uchun aytiladi, bittasi uchun, ikkitasi uchun aytilmaydi. Misol uchun talliy 2 shuncha valentli ekan deb bo'lmaydi. Talliy 1 valentli deb aytib bo'ladi. Tushunarlimi? Ana davom etamiz. Mis xlor 2 degan modda bor ekan, shundagi valentliklarni topishimiz kerak. Mis o'zgaruvchan, xlor ham 1 3 5 7 bo'lishi mumkin. Lekin xlorni aytdik, biz 7-chi guruh elementlarida joylashgan xlor metal va vodorod bilan doim 1 valentlikda namoyon qiladi. Mis metal bo'lgandan keyin xlor har doim 1 valentli namoyon qiladi, faqat 2 xil element holatda kelsa. 1 xil, 2-chi xil. Endi xlordan umumiy valentligini topadigan bo'lsam, 1 ni 2 ko'paytiraman 2. Misni ham umumiy valentligi 2 bo'lishi kerak, chunki ikkalasi har doim teng bo'ladi. Mis 2 indeksi 1, 2 ni 1 ga bo'ladigan bo'lsam, valentligi kelib chiqadi 2 valentli. Bu umumiy bittasi uchun qanchaligini topa olinadi degan ma'noda keladi har doim. Ana endi ammiakdagi azotning valentligini topishimiz kerak. Vodorod har doim 1 o'zgarmas. 1 ni 3 ga ko'paytiraman 3, azotda ham umumiysi 3 bo'lishi kerak. 3 ni 1 ga bo'laman, valentligi 3 kelib chiqadi. Buni ham qoidaga binoan bilsak bo'ladi. Mana qaraymiz, 5-chi guruhda joylashgan azot metal va vodorod bilan doim shunday, ya'ni 3 valentlikda namoyon qiladi azot har doim vodorod bilan birga. Buni topmasdan ham hisoblasak bo'lardi o'zi. Ana endi kislorod yana 2 valentli, 2 kar 2. Kislorod umumiy 4 valentli, manganet ham umumiy 4 bo'lishi kerak. 4 ni bo'laman indeksiga valentligi kelib chiqadi. Manganet 4 valentli ekan bunda. Xlor 2O5. Kislorod 2 valentli. Xlor 1 valentli bo'ladimi? Chunki 7-chi guruhda har doim 1 7-chi guruh elementlar har doim 1 valentli bo'ladi dedik-ku. Yo'q, 1 bo'lmaydi. Nima uchun? Chunki bu faqat metal va vodorod bilan doim shunday. Kislorod bu metal emas. Bunga to'g'ri kelmaydi. Vodorod ham emas bu. O'sha uchun bu xohlagan valentlik namoyon qilishi mumkin. Ya'ni
7-chi guruhda xlor 1 3 5 7 bo'lishi mumkin dedik. 1 bo'lishi mumkin, 3 bo'lishi mumkin, hozir 5 bo'lishi mumkin yoki 7 bo'lishi mumkin. Uni topamiz. Valentligini indeksi ko'paytiramiz 10. Kislorod 10 bo'lgandan keyin xlor ham 10 bo'lishi kerak umumiysa. Bu 10 ikkita xlorda valentligi bizga bittasini kerak. Chunki valentlik bittasi uchun hisoblanadi. Umumiy valentlik deganda nechta bo'lsa, o'shanchasi uchun hisoblanadi. Keyin xrom O3 nikini topamiz. Kislorod 2 valentli. 2 x 3 6 valent umumiy kislorod. Xrom ham 6 valentli bo'lishi kerak. 6 ni 1 ga bo'lamiz indeksiga. Xrom valentligi kelib chiqadi 6 valentli. Bu tushunarli bo'lsa, ana endi 3 xil elementdan tashkil topgan moddalarning valentligini topishni o'rganamiz. O'zgarmaslarni yozib chiqamiz. O'zgarmaslarni bilamiz-da. Har doim kislorod 2. 3 bo'la olmagandan keyin 3 ham bor, endi u haqida to'xtalamiz keyinroq. Vodorod 1 valent. Hozircha kislorod 2 o'zgarmas valentli deb o'rganamiz. 2 x 4 8, 1 x 3 3. Ana endi yaxshilab e'tibor beringlar. 3 xil element bo'ladigan bo'lsa, asosan bir xili o'zgaruvchan bo'ladi. Qolgan deyarli o'zgarmas bo'ladi. Agar 2 xil o'zgaruvchan bo'lib qolsa, uni keyinchalik topish o'rganamiz. Hozir mana shularni o'rgansak yetadi. Kislorod 2 valentli. Indeksi ko'paytiramiz. Umumiy valentligi 8. Vodorod 1 valentli. Indeksi ko'paytiramiz. Umumiy valentligi 3. Markazdagi fosfor elementining valentligi qanday topiladi? Kislorodning umumiy valentligidan, vodorodning umumiy va umumiy valentligiga ayrilsa, o'rtadagi elementning umumiy valentligi kelib chiqadi. 8 dan ayiramiz 3 ni. Demak, fosforimiz umumiy 5 valentli ekan. Indeksiga bo'lamiz. Indeksida 1 turibdi. Bo'lsam fosfor 5 valentli kelib chiqadi. Ana endi H4P2 oyitida fosfor topaman. Kislorod yana 2 valentli. Vodorodim 1 valentli. 2 x 7 kislorod umumiy 14, 1 x 4 vodorodim umumiy 4. Kislorod 2 dan vodorod 2 ni ayirsam, o'rtadagi elementning umumiy valentligi kelib chiqadi. Umumiy degani ikkitasiniki 10 degani. Men tepaga bittasinikini yozishim kerak. Demak, bittasini kelib chiqadi. 5 valentli. 10 ni 2 ga bo'ldim, 5 kelib chiqdi. Tushunarli bo'lsa davom etamiz. Yana kislorod 2 valentli. Alyuminiy 3-chi guruhdagi elementlar aytdik. O'zgarmas 3 valentli, faqat talliy 1 3 bo'la oladi deb. Kislorod topamiz 7 x 3. Bu 3 qavs tashqarisi 3 degani bunga ham taalluqli, bunga ham taalluqli. Ya'ni sonini topmoqchi bo'lsangiz, kislorod bilan fosforni o'zini sonini tashqaridagi songa ko'paytiring degani. 3 kere 7 21 ta kislorod bor. 21 ta kislorod bo'lgandan keyin har biri 2 bo'lsa, umumiy kislorod 42 valentlikda namoyon qiladi. Alyuminiy 3 kere 4 12. 42 dan 12 ni ayiradigan bo'lsak, o'rtadagi elementda umumiy valentlik 30. Fosfor 30 valentli umumiy. Nechtasiniki? 2 tasiniki emas. Tashqarisidagi 3 ga ko'paytiramiz dedik. 2 kere 3 6 tasiniki 30. 30 ni 6 ga bo'ladigan bo'lsam, bittasini 2 kelib chiqadi. 5 valentli. Savollar bo'lmasa davom etamiz. Ana endi valentlik topishni o'rgandik. Ana endi indeks qo'yishni o'rganamiz. Valentlik orqali indeks qo'yishni o'rganamiz. Savollar bo'lmasa davom etamiz. Ana endi valentlik orqali formula yozishni o'rganamiz. Formulalarga qarasangiz, hech qaysida indeks berilmagan. Indekslarni topamiz. Biladiganlarimiz valentliklarni yozib chiqamiz. Magniy 2-chi guruh qizil elementi valentliklarni valentlikda tushuntirgan vaqtda 1 2 3 4 8 gacha yozgandim. 2-chi guruhni pastga qarasangiz, 2 turgandi. Ya'ni 2-chi guruhdagi barcha qizil elementlar 2 valentli degan ma'noni beradi. Men 2 valentlikni qo'ydim. Kislorod ham 2 valentli. O'zgarmas qo'ydim. Kislorod ikkisi magniyga tushadi, magniyning ikkisi kislorodga tushadi. Agar qisqaradigan bo'lsa sonlar, ya'ni indekslar qisqaradigan bo'lsa, qisqartirib yuborish kerak. 2 2, ikkalasi ham 2 ga qisqaradi. Qisqarib ketib 1 qoladi indeksda. Indeksda 1 qoldi degani yozilmaydi degan ma'noda keladi. Ana endi natriy oksidi. Natriy oksidda natriy 1 valentli. Kislorod esa 2 valentli. Natriyni qayerdan bildim birligini? Chunki mavzuni boshida aytdim. Birinchi guruhdagi qizil elementlarning barchasi doimo o'zgarmas 1 valentli. Natriyni biri kislorodga tushadi, kislorodning ikkisi natriyga tushadi. Ya'ni qaychi bo'ladi.
bo'lmasa diagonal yo'lmas proporsiya desak ham bo'ladi. Buni ikkisi bunga tushadi, buni biri bunga tushadi. Ana endi kalsiy ekvivalentli, xlor bir valentli. Ana endi tasavvur qilinglar, kalsiyda ikkita qo'l bor, xlorda bitta qo'l bor. Kalsiyda ikkita qo'lni ushlash uchun xlordan nechta kerak? Xlordan ikkita kerak, chunki bittasida bir bo'lgandan keyin ikkitasi yetadi. Ya'ni buni valentligi bunga tushadi, buni valentligi bunga tushadi. Ana endi o'zgaruvchan valentli elementlarning valentligi berib qo'yilgan, o'zgaruvchanlarning. Mis 2 valentli deb qo'ying, ikkini qo'yamiz. Bu shartda aytilyapti. Biron bir valentli nima uchun? Chunki 7-guruh elementlari metallar bilan birga kelganda doimo bir valentli bo'ladi deb aytdik. Faqatgina 2 xil element bo'lgan vaqtda, 3 xil element bo'lsa, bu o'zgaruvchan bo'ladi. 1, 3, 5, 7 bo'ladi. Buni biri bunga tushadi, buni ikkisi bunga tushadi. Marginis 3 valentli ekan. 3 ni qo'ydik. Kislorod o'zgarmas 2 bilamiz. Kislorodning ikkisi marginisga, marginis 3 kislorodga tushadi. CH uglerod 4 valentli, vodorod o'zgarmas 1 valentli. Buni biri bunga tushadi, buni to'g'ri bunga tushadi. Mana holatda yozilgan. Xlor 5 valentli ekan. Kislorod 2 valentli. Kislorodning ikkisi xlorga tushadi, xlorning 5 ham kislorodga tushadi. Xrom 6 valentli ekan. Kislorod 2 valentli ekan. Kislorodning ikkisi xromga tushadi, xromning 6-si kislorodga tushadi. Agar aytdik, qisqaradigan bo'lsa, qisqartirib yuborishimiz kerak. 2 bilan 6 2 ga qisqaradi. 2 ni 2 ga bo'laman 1. 6 ni 2 ga bo'laman 3. Ya'ni bunga 1, bunga 3 yozishim kerak. 1 ni yozmayman chunki aytdik, indeksda 1 bo'lsa yozilmaydi deb. Margins 7 valentli. Kislorod 2 valentli. Buni 2 si bunga tushadi, buni 7 si bunga tushadi va margins 2 O7 bo'ladi. Demak, valentlik orqali formula yozish tushunarli bo'lsa, davom etamiz. Ana endi davom etamiz. Hodisa degan tushuncha bor. Hodisa nimaligini bilasiz, jarayon. Kimyoda ikki xil hodisa, ya'ni ikki xil jarayon bor ekan. Fizik hodisa va kimyoviy hodisa bor ekan. Bularni bir-biridan farqlashni bilishimiz shart. Fizik hodisada yangi modda hosil bo'lmaydi, kimyoviy hodisada yangi modda hosil bo'ladi. Ya'ni siz yangi modda hosil bo'lmadi deb ganligini aniq bilsangiz, demak u fizik hodisa bo'lgan bo'ladi. Yangi modda hosil bo'ldi aniq deb aytsangiz, demak u kimyoviy hodisa bo'lgan bo'ladi. Ana endi shularni bir tavsifini ko'rib chiqamiz. Misol uchun fizik hodisada qanday jarayonlar bo'lishi mumkin? Birinchisi hajm o'zgarishi mumkin. Misol uchun 1 litrli suvim bor edi, uni stakanga soldim, yarim litr qoldi. Hajmi kamayapti, to'g'rimi? Hajm kamaydi, lekin yangi modda hosil bo'ldim. Yo'q, suv suvligicha turib, shunchaki kamaydi. Ya'ni bu fizik hodisa, ya'ni hajm o'zgarishi fizik hodisaga kirar ekan. Ana endi shaklining o'zgarishi. Qo'limda yog'och bo'lagi turganda uni ikkiga bo'ldim. Uni shakli o'zgardi. Yo bo'lmasa uni dumaloq shaklga keltirdim, to'r burchak yog'ochni. Lekin yangi modda hosil bo'ldim. Yo'q, yog'och tarkibi o'zgarmadi, shunchaki yog'ochni shakli o'zgardi. Demak, shakl o'zgarishi ham fizik hodisaga kirar ekan. Ana endi agregat holati o'zgarishi. Agregat holati o'zgarishi bo'yicha suv misolida ko'rdik. Qattiq, suyuq, gaz holatiga o'tdi. Ular bir-biridan o'tib turganda hammasi fizik hodisa bo'ladi, chunki yangi modda hosil bo'lmaydi, shunchaki suv bir ko'rinishdan boshqa ko'rinishga, ya'ni bir agregat holatdan boshqa bir agregat holatga o'tadi. Ya'ni agregat holati o'zgarishi ham yangi modda hosil bo'lmaydi. Shuning uchun bu ham fizik hodisaga kiradi. Ana endi maydalik darajasi. Misol uchun borni maydasi bor, borni kattaroq bor, undan ham kattaroq bor. Maydalashib ketavergani bilan borni tarkibi o'zgarmaydi. Bor borligicha turadi, faqat miqdori kamayadi. Ya'ni maydalik darajasi ham fizik hodisaga kirar ekan. Chunki hammasida bularni yangi modda hosil bo'lmaydi. Biz qisman ko'rib o'tdik, qolganini endi fikrlab nima qilib topishga harakat qilamiz. Ana endi kimyoviy jarayon, kimyoviy hodisada yangi modda hosil bo'lish kerak ekan. Qachon yangi modda hosil bo'lganini bilamiz. Tasavvur qiling, rang o'zgarishi paydo bo'ldi. Demak, u kimyoviy hodisa. Rang o'zgarishi deganda, mana bu oq rang turgandi, uni bunday qilib qopqog'iga keltirib qo'ydim, ko'k-ko'k bo'lib qoldi degani bu rang o'zgarishi emas, bu hali ham oqligicha turibdi. Buni rangi to'liqligicha o'zgarib ketsa, demak, bunda kimyoviy jarayon borgan bo'ladi.
Buni qanday izohlasak bo'ladi? Gugurt cho'pi bor edi. Prezentatsiyaga e'tibor bersanglar, chiroyli qilib tushuntirilgan. Gugurt cho'pi bor edi. U yog'och edi, to'g'rimi? Uni yoqib yubordim, qop-qora kul bo'ldi. Sariq yog'och edi, qop-qora kul bo'ldi. Mana bu rang o'zgaryapti. Bu yog'och kul hosili bo'lyapti. Yangi modda hosil bo'ldi. Mana shunga kimyoviy jarayon deyiladi. Xit paydo bo'lishi, xit paydo bo'ldimi? Demak, yangi modda hosil bo'ldi, bo'ladi. Chunki bir moddaning xidi har doim bir xil bo'ladi. Boshqacha xitga aylana boshladim, demak, unda yangi modda hosil bo'lyapti degan ma'noda bo'ladi. Hamma moddani o'zini xidi mavjud. Tushunarlimi? Demak, xit paydo bo'lishi ham kimyoviy jarayon ekan. Issiqlik ajraldi yo issiqlik yutildimi? Demak, bilingki, u har doim kimyoviy jarayon. Issiqlik ajralsa, reaksiyada qizish boshlaydi va issiqlik ajralib boshlaydi o'z-o'zidan va issiqlik yutilsa ham unda o'z-o'zidan kimyoviy jarayon borayotgan bo'ladi, ya'ni yangi modda hosil bo'layotgan bo'ladi. Ana endi gaz chiqayotganini ko'rsanglar, kimyoviy jarayon. Cho'kma hosil bo'layotganini ko'rsanglar, bu ham kimyoviy jarayon. Cho'kma hosil bo'ldi degani, suv turibdi, mana buni tashab yuborsam, bu cho'kmaga tushsa pastiga, bu kimyoviy jarayon emas. Idish turganda ichida qanaqadir moddalar bor, turib-turib o'zidan o'zi cho'kma paydo bo'ldi. Hech narsa solganlaringiz yo'q boshqa. Ya'ni ikkita suyuqlikni aralashtirgansizlar, 1 sekunddan keyin, 2 sekunddan keyin o'zidan o'zi cho'kma paydo bo'lib boshladi. Shu kimyoviy jarayon bo'ladi. Suvga mana buni tashab yuborsam, bu kimyoviy jarayon hisoblanmaydi. Tushunarlimi? Gaz chiqsa ham, chiqishi ham agregat holatidan ajratmaydi, almashtirib qo'ymaydi. Misol uchun, suvni qaynatsanglar gaz ajralib chiqadi, to'g'rimi? Suv bug'i gaz holatda ajralib chiqadi, gaz agregat holatda. Bunda agregat holati o'zgarayotgan bo'ladi, qizdirayotganlaringiz uchun yangi modda hosil bo'lmayapti. Tushunarlimi? Demak, fizika va kimyoviy hodisa mana shunday edi. Mavzu tushunarli bo'lgan bo'lsa, davom etamiz. Ikkinchi qismli masalalarni ishlaymiz. 28-chi savolga qaranglar. 28-chi savolda fizik hodisalarni belgilang degan, biz hammasini ajratib ketaveramiz. A'da aytayapti, ko'mirning yonishi. Ko'mir bor edi, yonayapti. Yongandan keyin u boshqa moddani hosil qiladi. Bu kimyoviy reaksiya hisoblanadi va kimyoviy hodisa deyiladi. Demak, A fizik hodisa emas, kimyoviy hodisa. Mismning bukilishi, shakli o'zgaryapti. Mism bor edi, tasavvur qilinglar, bukildi. Mismdan boshqa narsa hosil bo'lib qoldi, shunchaki shakli o'zgarganligi uchun B'ni fizik hodisa deymiz. Qo'rg'oshining erib suyuq holatga o'tishi. Qo'rg'oshining agregat holatda o'zgaryapti, qo'rg'oshin qattiq holatda edi, suyuq holatga o'tdi. Bunda hech qanaqa kimyoviy jarayon bormadi, agregat holati o'zgardi. Shuning uchun fizik hodisa deymiz. Temirning zanglashi, temir edi. Temir zanglaganda temir uch gidroksid moddasini hosil qiladi. Bir moddadan boshqa bir yangi modda hosil bo'ldi, shuning uchun bu kimyoviy hodisa. Suvning qaynashi, suv suyuq holatda edi, bu holatga o'tdi. Agregat holatining o'zgarishi fizik hodisa edi. Spirtning bog'lanishi, spirt suyuq edi, bog'lanib gaz holatga o'tdi. Bu ham fizik hodisa hisoblanadi, chunki kimyoviy jarayon bormayapti. Yangi modda hosil bo'lmayapti. Bertolli tuzini parchalab kislorod olish. Bertolli tuzidan kislorod hosil bo'ldi, ya'ni bir moddadan boshqa modda hosil bo'lsa, bu kimyoviy hodisa. Havoni suyultirib azot olish. Mana havo turibdi atrofimizda. Havoda azot va kislorod asosiy tarkibi va boshqa gazlar ham bor. Tarkibidagi azotni suyultirib olsak, agregat holati gaz edi, azotni havoda, keyin esa suyuq holatga o'tdi. Bunda azot azotligicha turibdi, yangi modda hosil bo'lmadi, shunchaki agregat holati o'zgardi, gaz holatdan suyuq holatga o'tdi va bu ham fizik hodisa hisoblanadi. Qog'ozning yonishi, yonish reaksiyalarining barchasi kimyoviy hodisa hisoblanadi. Alyuminiy simining qizdirilganda qorayishi, rangi o'zgaryapti, to'g'rimi? Alyuminiy turganda unga hech qanaqa rang, qora rangga bo'yamadik. Qizdirdik, o'zi qoraydi, demak bu alyuminiydan alyuminiy oksid hosil bo'ldi degani, bu kimyoviy jarayon. Suvning muzlashi, suv bor edi, suyuq muzladi, agregat holati o'zgardi, bu ham fizik hodisa. Temirning magnitga tortilishi, temir bor edi, magnitga tortildi, yangi modda hosil bo'lmadi, bu ham fizik hodisa. Sutning achishi, sut bor edi, sut achib qattiqqa aylandi misol uchun, bu ham kimyoviy hodisa, chunki u qattiq sut emas, tarkibi boshqa narsa. Tam o'zgaryapti, anoroq qilib aytaylik. Keyingisi oltin gugurtning suyuqlanishi. Oltin gugurt suyuqlanganda qattiq holatdan suyuq holatga o'tadi, bu ham fizik hodisa. Keyingisi oltin gugurtning yonishi. Oltin gugurt yonganda barcha yonish reaksiyalari kimyoviy hodisa degan. Demak, bu ham kimyoviy hodisa. Shishani pishirish.
shishani pishirish degani shishani o'zini pishirish emas, shishani olinishi uning pishirilishi deb ataladi kimyoda. Shu uchun kimyoni shishani olish reaksiyasi boryapti. Ya'ni kimyoviy reaksiya bo'lganligi uchun bu ham kimyoviy hodisa hisoblanadi. Shishani maydalashishi esa shisha borida shishani maydalik darajasi o'zgaryapti. Yirikroq shisha edi, maydaladik, maydalik darajasi o'zgardi. Maydalik darajasining o'zgarishi fizik hodisaga kirar edi. Yangi modda hosil bo'lmayapti. Shakarning erishi. Shakar erisa, shakar borida suvdagi eritmasi hosil bo'ldi. Bu ham fizik hodisa. Lekin boshqa adabiyotlarda boshqacha berilgan joylari ham bor. Biz asosan shu o'zimizda adabiyotlar orqali gaplashayapmiz. Keyingisi shakarning ko'mirlanishi. Shakar ko'mirlandi degani, shakar borida uni qizdiradigan bo'lsak, shakardan suv chiqib ketib qoladi va ko'miri qoladi faqat. Shakar borida ko'mirga aylandi. Bu ham kimyoviy hodisa, chunki yangi modda ko'mir hosil bo'ldi. Uzum sharbatining bijg'ishi. Uzum sharbati borida bijg'ib yangi moddani hosil qiladi, ya'ni ta'm o'zgaradi. Ta'm o'zgarishi bu kimyoviy hodisa. Yog'ning sovuqda qotishi. Suyuq yog' borida qattiq holatga o'tdi. Agregat holati o'zgardi, bu fizik hodisa. Ana endi tushunarli bo'lgan bo'lsa, masalalarni ishlaymiz. Bu 28-masala edi. Ana endi 47-masalaga e'tibor beringlar. 47-masalada savolda aytgan mis sulfat 5 ta suv, mis sulfat pentagidrati deyiladi. Mis sulfat pentagidrati tarkibida har bitta elementning mass solishini aniqlashimiz kerak. U uchun bizga kerak bo'ladi har doim, ya'ni qaysidir moddaning tarkibidagi qaysidir elementning mass solishini toping desa, sizga ikkita narsa kerak bo'ladi. Jami hammasi kerak bo'ladi va so'ralgan narsa kerak bo'ladi. Biz jami hammasini topdik 250 gram ekan, 64 32 16 ni 4 ga ko'paytirdim 64, 5 ni 18 ga ko'paytirdim. Suv 18, qo'shdim 250 gram. Jami 250 gram aralashmam 100%. Uni tarkibidagi har bir elementni toping degan. Birinchi bo'lib misni topamiz. Misimiz tarkibida 64 gram. Jami aralashmamiz 100%, tarkibidagi 64 misimiz necha foiz desak, misni mas solish kelib chiqadi. Keyin oltin gugurtni mas solishini topishimiz kerak, chunki har birini topib chiqamiz. Oltin gugurtni mas solish qancha deymiz? Jamimiz 100%. Bu 1 2 3 4 ta proporsiya bo'lishi kerak. Hammasi umumiy qilib bitta qilib yozdim. Hammasida mamlah ko'rinishda bo'lishi kerak. 250 ga 100%, 64 qancha? Misni foiz kelib chiqadi. A keyingisida misni ko'rmaganlikka olib turasizlar-da. 32 ni 100 ga ko'paytirib 250 ga bo'lsanglar, oltin gugurtni foiz kelib chiqadi. Demak, mas solish topish tushunarlimi? Jami hamma massamiz 100%. Nimani so'ragan bo'lsa, o'shani massasi necha foiz desak, massasi kelib chiqadi. Keyingisi kislorod 144, kislorod mis sulfat ichida 4 ta, suv ichida 5 ta. 1 molni bo'lganligimiz uchun tarkibida 9 mol bo'ladi. 9 molni 16 ga ko'paytirdim. Kislorod massasi 144, kislorod foiz qancha? Jami hammasi 100%. Vodorod 10 mol, 5 kar 2, massasi 1, ko'paytirdim 10 gram chiqdi. 10 ni 100 ga ko'paytirib 250 ga bo'lsa, vodorodning mass solishi kelib chiqadi. Ana endi tushunarli bo'lsa, biza mass solish topishni o'rgandik. Ana endi mass solishini beradi bizaga, mana bularni berib qo'ydi, mana formulani top deydi. Shuni topishni o'rganishimiz kerak. Misol tariqasi 59-masalaga qarasak, natriyni, kremniyni, kislorodni foizlari berilgan. Bu foizlar orqali moddaning formulasini aniqlang deydi. Moddaning formulasini aniqlash uchun birinchi ish nima qilamiz? Mass solishlarini yozib olamiz. Keyin esa ularni har birini atom massalariga bo'lamiz. Atom massalarini bo'lganda mol nisbatlari kelib chiqadi. 1.64, 0.82, 2.100 mingdan 45875 degan sonlar kelib chiqdi. Ana endi biz eng kichigiga bo'ladigan bo'lsak, sonlarimiz butunroq holatga keladi. Mana bu vaziyatda hammasi butun holatga keldi. Qaysidir vaziyatda hammasi butun holatga kelmay qolishi mumkin. O holatni hozir gaplashamiz. Ana endi eng kichigiga bo'ladigan bo'lsak, agar hammasi butun sonlar chiqqan bo'lsa, demak u moddani tarkibidagi elementlarning indeksi hisoblanadi. Natriyning indeksida 2 turibdi, kremniyning indeksida 1, kislorodning indeksida 3 turibdi degan va formulamiz natriy 2, kremniy 3, ya'ni bu natriy silikat. Tushunarli bo'lgan bo'lsa, 61-masalaga qaraymiz. 61-masalada temirning foizi va kislorodning foizi berilgan. Ularning foizi orqali moddaning formulasini aniqlashimiz kerak. Birinchi qiladigan ishimiz atom massalariga bo'lamiz.
chiqqan sonni eng kichigiga bo'lamiz. 1.29, 1.725. 1.29 kichkina, shuning uchun 1.29 ga bo'ldi ikkalasini ham. 1 ga 1.33 chiqdi. 1.33 indeks bo'lishi mumkin emas. Indekslar har doim aniq sonlarda bo'ladi. Ya'ni 1, 2, 3, 4, 5. 1.33 chiqdi, bu 1 chiqdi. Ana endi buni butun holatga keltiramiz. 2 dan boshlab ko'paytirib boshlaymiz. 2 ga ko'paytiradigan bo'lsak, 2 ni 1 ga ko'paytirsak 2 chiqadi, 2 ni 1.33 ga ko'paytirsak 2.66 chiqadi. Yana butun son chiqmadi. Shuning uchun keyin 3 ga ko'paytiramiz. 3 ni 1 ga ko'paytiramiz, 3 chiqdi. 3 ni 1.33 ga ko'paytirdik, 4 chiqdi. Aniq sonlar chiqdi. Aniq son chiqmaganicha ko'paytirishda davom etaveramiz. 4, 5, 6. 3, 4 chiqdi. Bular indeksi. Temirda indeksi 3, kislorodda indeksi 4. Temir 3, 4. Bu temir qo'sh oksidi hisoblanadi. Savollar bo'lmasa, davom etamiz. Ana endi davom etamiz. 62-chi masalani o'qiydigan bo'lsangiz, kislorodning 40 og'irlik qismiga fosforning 31 og'irlik qismi to'g'ri keladi degan. Bundan oldingi ishlagan masallarimizda foizda berilgandi. Massa ulushlari edi foizda. Massa so'zi bilan boshlangan xohlagan narsani qo'yib, o'sha usulda masalani ishlasa bo'ladi. Ya'ni massa ulush deydimi, massa nisbati deydimi, og'irlik qismlari deydimi, og'irligi deydimi, massasi berilganmi? Nimasi berilishdan qat'iy nazar, mana shu usulda formulani topsa bo'ladi. Ya'ni formulasini toping degan bo'lsa. Massalari berilgan, ya'ni og'irlik qismlari 31 ga 40 to'g'ri keladi degan yozdik. Fosfor 31, kislorod 40. Birinchi ishimiz atom massasiga bo'lardik. Chiqqan sonlarni kichigiga bo'lishimiz kerak edi. Kichigi 1, 1 ga bo'lsa ham yana shu sonlarni o'zi chiqadi. Keyin esa 1 ga ko'paytiraman. Agar bular aniq son bo'lmasa 2 ga ko'paytiraman. Agar yana aniq son chiqmasa 3 ga, yana aniq son chiqmasa 4 ga. 2 ga ko'paytirdim, chiqdi 2 ga 5. Demak, formulamiz P2O5 bo'lgan ekan. Keyingisi 63-chi masalamizda metal oksidi berilgan, metal oksidining tarkibida kislorodning foizi 40% berilgan, metalni aniqlang degan. Metal 2 valentli bo'l deb berilgan masalan shartda 2 valentli kislorod ham 2. Buni ikkisi bunga, buni ikkisi bunga tushib, ikkilar qisqarib ketib, metal O holatda qoladi. Ana endi kislorodimiz 40% bo'lsa, jami modda har doim 100% bo'ladi. Jamidan kislorodni ayirib tashlasam, metalning foizi qoldi. Jami 100%, kislorodniki 40, qolgani metalning foizi. Ana endi kislorodning massasi 16, uning tarkibida shu 16 kislorodim 40% ni egallayapti moddan tarkibida. 40% ni egallayapti. 60% ni topsam metalni massasi kelib chiqadi. Metal 24 ekan. Bitta metal bo'lganligi uchun 24 metalni massasi, metalimiz magniy ekan. 63-chi masala tushunarli bo'lsa, 66-chi masala. 66-chi masalada 6 valentli elementning oksidi berilgan. Oksidning tarkibida 60% kislorodi berilgan. Shuni elementni vodorodli birikmasidagi elementni massa ulushini toping degan. Birinchi bo'lib elementni aniqlab olishimiz kerak. Jami moddamiz 100%, tarkibida 60% kislorodi bor. Nima uchun 3 qo'ydim? Elementda 6 minga tushdi, kislorodning 2 minga tushdi, ya'ni valentliklar. 2 bilan 6 qisqarib, 2 2 ga qisqarib 1 qoldi. 6 2 ga qisqarib 3 qoldi. Ana endi kislorod foizi 60% bo'lsa, yana 100% ikkalasi birgalikda jamisidan kislorodni ayirsam elementning foizi 40% qoldi. Kislorodning massasi 48, 48 kislorodim 60% ni egallayapti, 40% ni topsam 32 oltin gurtni massasi kelib chiqdi. Demak, element oltin gurtliligini bildim. Endi formulasini yozib olishim kerak. Aytdim, ya'ni mavzuda aytib o'tgandik. 6-chi guruh elementlari vodorod bilan birgalikda hosil qilgan birikmalarda 2 valentlik namoyon qiladi. Buni 2 minga tushdi, buni 1 minga tushdi va shu tariqa yozildi. Jami modda 100%, 2 ga 32 ni qo'shsam 34, jami modda 100%, tarkibidagi 32 oltin gurtini topsam, oltin gurtda massa ulushi kelib chiqadi. Masallarimiz tugadi. Savollaringiz bo'lsa, jo'natishlaringiz mumkin.